Qalbdan muborakbod etamiz. Yoshlarimiz baxtli bo'lishsin, taxtli bo'lishsin. Qani, buvajonimizga chiroyli kelin salom qilib beramiz. Kelinglar, kelinglar. Kelin salom olinglar. Ye kelin salom olinglar-da. Ko'rmanasin beringlar, voy o. Kelin poshsha, buvajonni pensiyani olib qo'ying. Tabarruk. Ey, boshladik-u, boshladik. Hamma ishni tashladik. Sal egiling, kelin poshsha. Kelin salomni boshladik. Baxtli bo'ling, kelinjon. Baxtli bo'ling. Buvajoningizni yoshlarga yetib yuringlar ham. Voy o, boyvachcha buvajonimizdan mana shuncha pullarni qabul qiling. Kuyov bola, yaxshi pullarda ishlatinglar ham. Qani, etiklari poshnoli, hokimlar bilan oshnoli. Etiklari poshnoli, hokimlar bilan oshnoli. Kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang, buvajonisi sizga salom beradi. Nigina kaçtı? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi. Parvardigor avvalambor mamlakatimiz tinch kun va kun podshohimiz kuch adolat asosi mamlakatimiz Parvardigor avvalambor sog'lik salomat shod mamlakatimiz tinch shod omon shod hamma erk yurt sog' salomat shod qator mahalla yo'qdan sog' salomat shod joni jigarim sog' salomat shod mahalladoshim hamsoyam joni jigarim hamma sog' salomat shod qator amni mana Zokirno Gulshanova xonadonoshman tinchi salomati sog'lik salomati boylik ato kunat qatori amini bosh qoshida bo'l kelinosh navirosh sog' salomat shod umrjon daroz rizqijon faroz shod mana ami Sattorjon ham anami kelinim ham sog' salomat shod umrash daroz rizqash faroz shod boy biyesh berin pesha pir piri badolat shod sog' amon shod dunyo boricha shunat Reklama qiladi, reklama. Xudoyo Xudovandon baxtnoq taxnoq daxtishon mo'l ko'l shod padari modarishon barin boy biyoshon barin farzandi naviroshon abiroshon kabiroshon begonaoshona diydaman dayno nasibi ro'zaylim shukurat dayno tuyduyno sag'dirishga Alloh taolo oxiri bozorini ishlayap hamma vaqt sog' salomat gashtami dayno ro'zay nasib qilar Xudoyo Xudovandon baxt taxt yobad ino taxt tepa yobad tepa qiz yobad ko'y yobad ino da bola amu ko'p romda ino haykaloshini qurmish kuna du qattal haykaloshonba ino daraxt chinora koran Xudoyim taolo daraxti chinorada ino umra chekya Xudoyo Xudovandon da hamun daraxti chinora soyish xuddi hamin tog' lolash mana nom tog' lolasi ochilib yursin. Sog'lik omonlikni bersin. Mana bu quyosh butun jahonni nurlatganday bular O'zbekiston bo'yicha nurlatsin. Sog' bo'ling, omon bo'linglar. Xudo yig'latadi endi. Xudoyo Xudovand hamma vaqt sizlarga tenglik mevasini ato qilsin. Amon bo'linglar. Ota onalaringga, qaynona qaynonangga, har ikkala tomonga mutaalliqli mehribon oilalardan bo'lish nasib ro'zaylasin. Sog' bo'ling, omon bo'linglar. Mana so'z sizga. Qarsak bo'lsin buvajonimizga. Kelin kuyovlar buvajonni pensiyalarini sizga taqdim etdilar. Tabarruk. Ilohim mana shu bobojoningizni yoshlariga yetib yuring. Qo'sha qarang. Bobojon, nechta farzandlaringiz bor? Farzand mana shu hammasi mani farzandlarim. Ilohim sizlarga mana shuncha farzand bersin. Farzandlaringiz ko'p bo'lsin. Qani qaynotajon, tayyormisiz? Ana endi qaynotajonimizni umrlari uzoq bo'lsin, ilohim yuzlar bilan yuzlashib yursinlar. Qani qaynotajon, tayyor bo'lsangiz kelamiz. Qani ketdik. Qaynotajondan boshlaylik. Voy voy, sovg'ani zo'r kelyapti. Qora qo'chqor so'ydirgan, mahallani to'ydirgan, qora qo'chqor so'ydirgan, mahallani to'ydirgan, kelin salom qiladi, ibo bilan yigiladi, qabul aylang qaynotachoni, sizga salom beradi. Salom salom, kelin salom, qaynotajoniga salom. Kelinposhsha qaynotajoningizdan 35lik televizorni qabul qilib oling. Kuyov bilan mazza qilib tomosha qilasiz. Ja televizor berib ro'zg'or ishlari qolib ketmasin kelinjon. Qani oyijon, tayyormisiz? Qaynonajon kelamiz. Ey qaynonajon, qaynona, keliniz bo'lsin parvona. Gar siz qovoq etsangiz, yetti olam vayrona. Oyijonisi, oyijonisi, mehribonisi, mehribonisi. O'g'il tug'ar kerilgan, sarpo kiyingan eringan. O'g'il tug'ar kerilgan, sarpo kiyingan eringan. Kelin salom qiladi, ibo bilan yegiladi. Qabul aylang qaynonajoni, sizga salom beradi. Salom salom, kelin salom, oyjonlaringga salom. Kelinposhsha shunday mehribon qaynonajonlar bor ekan. Mana shu oyijoningizdan tilla zirayni qabul qilib oling, tilla o'ziga ham sizga. Kelinjon, mana shuncha idish tovoqlar ham sizga. Qarang, qo'lingizga hali bitta supurgi ushlamay turib, mana shuncha hurmat, izzat kelinjon. Oyijoningizni, qaynotajoningizni qadrlariga yeting. Ana endi o'zingizni haqiqiy uyingizga keldingiz. Onajoningizga faqat mehmonga borasiz degan umiddamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Qani qaynopajonlar, qaysingiljonlar borlarmi? Bittagina kelam, bir dona ham keling. Aylanib ketay o'zim sizdan. Ey, oshga tushgan ilikdek, osh ko'zlarim pilikdek, oshga tushgan ilikdek, qoshi ko'zi pilikdek. Kelin salom qiladi, ibo bilan yigiladi. Qabul aylang qaynopajoni, mehriboni, sizga salom beradi. Salom salom, kelin salom, opajonisiga salom. Qani ammajonlar nechta bizlar? Ikkita olsin. Ikkita ovsin. Qani kelamiz ovsinjonlar. Ovsin ovsinga tosh otadi deyishadi. Tosh otmaymiz ovsinjonlar. Shirin shirin gapini otamiz. Qani kelinglar. Yana ovsin keldi deb yalpayib kirib olib yotish bo'lmasin. Bilib bilib hali kelinposhshamiz yosh ekanlar, o'rgatasizlar bilmaganlarni. Voy vo, ovsinlardan sovg'alari zo'r kelyapti kelinposhshalar. Qabul qiling. Rais akamiz olib qo'yinglar, og'iz ko'tarmasinlar. Kelinjon, sizlar ovsinjoningizga buyuk narsa bo'lsa, lo'millab to'millab kiraveringlar. Eson omon qutulib oling. Farzand muborak bo'lsin. Qani marhamat. Ammajonlar eshik oldi, tammajonlar kelamiz. Ey, kelin, kelin, jonon kelin desinlar. Mahallada hammaga ibrat kelin bo'lsinlar. Kelin, kelin desinlar. Jonon kelin desinlar. Voy, mana shunday mehmonjonlar kelganda palovxon turani lanch qilmay Kattasini uyga qilgan. Uyga nima ayting, aytib o'taman. Apa. Voy vo, kelinposhshani eshitdingizmi? Ammajonlardan sovg'ani zo'ri aylanib ketay. Ovsinjonlardan sovg'ani zo'ri tushdi kelinposhsha. Yaxshi kunlarda ishlating ilohim. Sovg'alar, salomlar muborak bo'lsin. Bo'pti, sovg'ani olib bo'pti, endi kelin salom qilib beradi sizlarga. Sovg'asi tayyor ekan u. Qani ketdi kelinposhsha. Ey, oyog'ida etigi, hammasida tetigi. Oyog'ida etigi, hammasida tetigi. Kelin salom qiladi, ibo bilan yigiladi. Qabul aylang xolajonlari, sizga salom beradi. Men o'zim sizlardan bitta bo'lsa 10 tani javobim berasizlar. Aylanib ketdi. 10 tamizlar. Voy, voy, sanamaymiz. Barakasi uchadi. To'ylar muborak bo'lsin. Kelinjonga ruxsat beramiz. Liboslari almashtirib chiqsinlar. Sizlarga sho'x-sho'x qo'shiqlarimiz marhamat. Sizlar uchun bo'ladi. Hamma chiroyli raqslarga chorlaymiz. To'y to'yday bo'lsin. Ravot mahallasi duv-duv gap bo'lsin. Aylanib ketay. Ravotinglar, obunavotinglar. To'ylar muborak bo'lsin. O'ynaymiz.